Kafeni siz beradi hozir. Bu yerda. Siz qanaqa munosabatdasiz bunga? To'g'ri qilishdimi, yo'qmi? Nimani? Mash pulli qilishganiga qanaqa munosabatdasiz? Munosabatni ular aytadi-da, ularda nima xarajati bor? Yo, hokim sifatida bunga qanday qaraysiz? Masalan, parklarni saqlab turish uchun boshqa chorasi yo'q. Chunki u yerda shuncha daraxtlar ekilgan, shuncha daraxtlar, shuncha elektr energiya ketadi. Misol uchun-da, boshqachasiga bilmayman qanaqasiga nima bo'ladi-da. Xarajat ham ko'p ketgan-da Toshkent City qurilishiga. Endi ancha xarajat ketgan. Buni saqlab turish o'zi qiyin. Masalan-da, misol uchun ketadi bir oyda saqlanishiga. 900 million so'm ketadi. Har bitta fontanni otilishiga 1 milliondan ko'p pul ketadi. Bir kunlik fontanni otilishiga. Bu yerda pul ajratilmaydimi? Bu yerda pul ajratilmaydi. Chunki soliq to'lovchilar kirsa kirmasa pul to'lamaydi-ku. To'g'rimi? U kirganini to'lasa, o'shanda adolatli bo'lsa kerak. Ya'ni hujjat soliq to'lovchilarining hisobiga shakllanadi. To'g'rimi? Odamlarda haqli ravishda savol tug'iladi. Men umuman Toshkent City kirmasam, nimaga men to'layotgan soliqdan pul beryapsizlar u yoqqa deyish mumkin. Shuning uchun o'zini o'zi boqqani hamma joyda eng aktual, menimcha. Rahmat.